Podstansiyadagi eng dahshatli tok kuchini kim jilovlaydi? Albatta, men tok transformatorman. Minglab amperlik shiddatli tokni xavfsiz qiymatgacha pasaytirib o'lchab beraman. Tizim himoyasi ham, aniq o'chovlar ham butunlay mening zimmamda. Million voltli o'lim xavfi bor kuchlanishni bir lahzada bo'ysundirish mumkinmi? Men bilan ha. Men kuchlanish transformatorman. O'ta yuqori kuchlanishni xavfsiz darajaga tushirib, aniq o'chovni ta'minlayman. Bu qurilma bo'lmasa, podstansiyalar bir-biri bilan gaplasha olmay qolardi. Men to'lqin to'sig'iman. Simlardan minglab ma'lumotlarni tashiyotgan aloqa signallaridan ajratib, to'g'ri yo'naltiraman. Men kondensatorlar batareyasiman. Quvvat isrofini keskin kamaytiraman. Energiyani tejash va kuchlanishni muvozanatda ushlash mening oliy vazifam. Tarmoqda kutilmagan avariya yoki qisqa tutashuv bo'lsa, tizimni halokatdan nima qutqaradi? Men reaktorman. Favqulodda vaziyatda ortiqcha tok kuchini jilovlayman va kuchlanishni barqaror saqlayman. Va nihoyat, bu ulkan imperiyaning haqiqiy miyasi va bosh qo'mondoni. Men relay paneli va boshqaruv markaziman. Har bir avariya va himoya tizimi aynan men orqali o'tadi. Har bir buyruq, har bir soniyalik xavfsizlik mening mutlaq nazoratim ostida. Elektronika murakkab emas, agar uni to'g'ri o'rgansangiz. Keyingi dahshatli qurilmalarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq obuna bo'ling.